Zamon bilan hamnafas bo'lish davri yetib keldi. Hozirgi kunda o'z ehtiyojlarini iqtisod qilishdan tashqari qo'shimcha daromad qilish imkoniyati mavjud. Energetika sohasida 12 yillik tajribaga ega bo'lgan Manan Solar Energy Buxoro kompaniyasi bu borada sizga yaqin ko'makchidir. Kompaniyamiz jismoniy va yuridik shaxslar uchun cheklanmagan miqdorda quyosh panellarini sotish hamda o'rnatib berish bilan shug'ullanadi. Bizning xizmatlarimiz albatta kafolatlangandir. Biz o'rnatib beradigan quyosh panellariga 30 yillik, o'rnatib beradigan invertor bloklariga esa 10 yillik kafolat beramiz. Bu hali hammasi tugadi degani emas. Chunki bizning kompaniyamiz sizga 5 yil mobaynida mutlaqo bepul servis xizmat ko'rsatadi. Manan Solar Energy Buxoro kompaniyasi. Buyurtma qilish sizdan. Xizmat ko'rsatish va kafolati bizdan. Ha, aytgancha, meni nomimdan chiqsangiz qo'shimcha chegirmalar ham bor. To'g'rimi, aka? Albatta.